energetik içimlik içip nima qilasizlar? O'sha Spark'ni mavo beraman sizlarga yaxshi o'ynanglar. Spark mavo beraman. Spark uchun emas, televizorga chiqish uchun ichyapmiz u energetik ichimlik. Televizorga chiqish uchun ichyapsan? Ha, yaxshi o'ynasang, o'yiningni ham televizorga beradi. Kim ko'radi bizani o'ynaganimizni? Bizani futbol ishini ko'rmaydi. Hamma gapni gapta beradi. Maqsad shu o'ynamasin-da buni. Gap topishni topamiz, ham qopqog'ini topolmaymiz, ham Spark chiqadigan qopqog'ini. Ey, mana qara, qopqog'ini topganda men toparman. 20 blok ishdim, yo'q. Omadim kelmasa yo'q.